ipodromdan Sergeliga qarab ketish Olim polvonning yo'li bo'ladi. Inspektor bilan. Inspektor uni ko'rdi. GPS baza bo'yicha ko'rdi. Izlyuchenie bo'yicha ko'rishini hozir ko'ramiz. Tezgina azgina oshirib haydab ko'ramiz. Ko'rdingizmi? Orqadan otdi. Radar znak ko'rindi. Radar radar o'zi ham ko'rinishni boshladi, ko'rindi. Tezgina chora olamiz azgina. Gapi oldi. Yaxshi, 60 dan oshsa yana izlyuchenie bo'ladi. Thank you.